Tezkor xabar. Moskvadagi Sadovat bozorida migrantlar va Rossiya politsiya xodimlari amonlar o'rtasida katta janjal kelib chiqdi. Moskvada ishlab yurgan jamiki qirg'iz, o'zbek, tojik millatdagi musofir aka-ukalarimizni ogohlantiramiz. Ehtiyot bo'linglar. Ana endi katta reyd boshlanadi. Chunki politsiya xodimlariga chiroyligina sabab topildi. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Qilichbek. Sizlarga срочно videorolik tayyorlayapmiz. Sadovat bozorida katta janjal kelib chiqdi. Hozir barcha videoroliklarni qo'yib beramiz. Aka-ukalar, videorolikni boshlamasimizdan oldin iltimosimiz, videoga arzimas bitta like bosib qo'ying. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Iltimosimiz bajargan bo'lsangiz, sizlarga kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Aka-ukalar, Moskvaning Sadovat bozorida katta janjal kelib chiqdi. Bu videorolik orqali Moskvadagi barcha aka-ukalarimizni, musofirlarni ogohlantiramiz. Qirg'iz bormi, o'zbek bormi, tojik bormi farqi yo'q. Chunki Sadovat bozorida ana endi reyd boshlanadi. Ana shu o'rtalarda Yangi yilgacha umuman yaqinlashmanglar u yerga. Bilaman, ko'plab musofir aka-ukalarimiz o'sha yerda ko'p yuradi. Chunki Sadovat bozori juda arzon bozorlardan bittasi hisoblanadi. Arzon bo'ladimi, qulay bo'ladimi? Umuman uzoq yuringlar u yerdan. Chunki politsiya xodimlariga chiroyligina bahona topildi, ana endi reyd boshlanadi. Demak, do'stlar, videoroliklarni birma-bir tomosha qilamiz. Yata. Tutta. Seta. Çorta. Haşta. Karip. Şaşta. Hafta. Haşta. Haşta. Muşini. Gayşini ko. Çir hafta. Depesin ya haşta. Neyse şanı şanı şanı. Nıh tayına. Hozirgina bir obunachimiz musofirlarni ogohlantiring deb videoroliklar tasha berdi. Hozir sizlarga qo'yib beraman. Ozgina uzoqda, chunki bu videoroliklar YouTube qonun qoidasiga to'g'ri kelmaydi. Chunki vapshim opasni holatlar juda ham ko'p. Kelinglar do'stlar, mana bunday qilamiz. Bu videorolikni to'liq qismlarini hammasini kachtiva bilan Telegram kanalimga tashab qo'yaman. Telegram kanalim silkasi birinchi kommentariyada. O'tinglar, Telegram kanalim orqali bemalol ko'rishlaringiz mumkin aka-ukalar. Agar bunday ko'rish sizlarga noqulay bo'layotgan bo'lsa. Ey, assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh. Aka-ukalar qanday, hamma yaxshimi? Mana granitsadan keldik, xudo xolasa. Mana akalardan hozir so'raymiz. Aka, qanday borib keldingiz? Gapiring. Samolyot, samolyot. Gapiring aka. Qanday borib keldingiz? Ha? Juda zo'r bo'ldi. Ma, u kishi yaqqa qarab o'pti. Moshinga gap yo'q. Mana, xazinaga gap yo'q. Bratlar, gap yo'q. Bemalol aloqaga chiqib qo'ringlar. Qilichbek bratni patrichiklari. Ana bu yerda bitta migrant ukamizdi, musofir ukamizdi. Militsiya xodimlari bosib olgan, 10 kishilashib. Mana bu yerda qochyapti bolalar. Ushagan, ushagan deb tiqayapti-da. Mana bu yerda ham bitta akamiz qochdi. Lekin bir tomondan qirg'iz, o'zbek, tojik birlashib politsiya xodimlariga qarshi chiqqani ham bir tomondan to'g'ri. Chunki hozir xabarlarda bir tojik akamizga elektroshok bilan urgan vaqtda mazasi qochib qolgan. Undan keyin qolgan musofirlar ko'rib chidab tura olmasdan bosgan militsiya xodimlariga qarab. Keyin ular operativni guruhlar chaqirgan, amonlarni chaqirgan va hokazo, ana undan keyin katta janjal kelib chiqqan. Tushunyapsizlarmi? Kelgan guruh amonlar hech kimga qaramasdan prямой ushagan ushagandek olib borib tiqayapti. Men bu yerda bitta akamizga juda achinib ketdim. Og'zi burnini qorga tiqib majburlab olib ketyapti-da. Xullas, Telegram kanalimga o'tib bemalol videoroliklar ko'rishlaringiz mumkin. Eslatib o'taman aka-ukalar. Sadovat bozoridan uzoq yuringlar. Dokumentingiz bo'ladimi, yo'qmi, farqi yo'q. Bilasizlar, ana endi hamma tomon dabdalasi chiqadi. Rossiyada bilasizlar, hozir yangi yil yaqinlashyapti. Yangi yil oldi, hamma Sadovatga boradi, bilaman. Lekin Sadovat tomonga o'tmanglar. Boshqa yoqda yurib turaveringlar. Mayli, o'sha arzon bozor bo'lsa ham borib o'tirmanglar. Chunki Sadovat bozori arzonligi uchun ko'plab musofir aka-ukalarimiz shu yerda. Ko'pchilikda biznesi ham shu yerda.
Endi bu gapim orqali ularni biznesiga xalaqit berib qo'yish niyatim yo'q. Prosta nima bo'lgan taqdirda ham o'zlaringni, jonlaringni omon saqlanglar. Bularga farqi yo'q, uje perichina kelib chiqdi, uje bahona tayyor, olib borib tiqib tashlaveradi. 15 tukaga tiqishi mumkin, spes priyomga tiqishi mumkin. Xullas xohlaganini qilish mumkin. Hozirgi vaqtda 80 ta odam ushalgan deyapti. 80 ta. 80 ta odam ushalgan, 80 tasi ham prямой deportatsiya qilinadi. Undan tashqari hozir yana qidiruv boshlanyapti. Shuncha akokalar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Hurmatli obunachilar, tez orada biz hamma narsaga oydinlik kiritish maqsadida yana bir video rolik tayyorlaymiz. Bu janjallar nimadan kelib chiqqan, nechta odam deport bo'ldi, qanchasi ushaldi, qaysi millatdan odamlar bor, hammasini aniqlaymiz, chunki ertaga uje novosti bosadi. Hamma har xil ma'lumot berishni boshlaydi. Biz ichidan o'rganib, eng to'g'rilarini video rolik qilib xabarlarni sizlarga taqdim etamiz. Albatta xabarlarimizda keyingi video roliklarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ying aka-ukalar va videoga like bosib qo'ying. Aka-ukalar kanalimizdan videomizdan uzoqlashmagan holda mana bu ikkita yondagi videoni ustiga bosib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasizlar, jigarlar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar.